Assalomu alaykum do'stlar. Shaharning konkret ko'chasindamiz. Ahmadshah maktab Dinamo imida Qarajay endi bratlar biladi o'zi. Bu yoqda poliklinika, xullas bu yerda gaz, suv, svet deysizlarmi? Nima kerak bo'lsa bozor, sozor, Qarat bozor imida 10 metrlik yo'l. Xullas shu mulk egalari o'zlari klinika aytamiz, xudo xolasa, ayron tarafini gostinitsa aytamiz deb plan bo'lgan o'zi. Chertoz o'zlarida chizilgan narsalar ham bor. Bu yerga gaz, suv, suv hammasi girib ulanib turibdi. Bir taxlab bir aylantiradigan odam kerak. 300 mingdan turibdi mulk egalari narxini amaldan aytib o'ting, u videoning oxirida aytaman degan gap so'z yo'q. 300 mingdan turibdilar. Dokumentidan muammo yo'q. Hozir o'zim ko'rdim dokumentni, mana bilasizlar, dokumentni cho'lash narsa aralashimiz. 300 ming dollar deb turibdi, 160 kvadrat. 158 mashina, xullas 160 kvadrat. Bir kattaroq ish boshimizdan ko'radi o'zi. Donos odamlar. Bir klinika atamiz, gazeta atamiz deb endi bir narsa bir zarurchilik yo'q qolib surishni sotish kerak deb aytdilar. Xullas aytsakim ishonchli odamlar. Ben bundan ben fotoğraf bilan doğru mu? Doğru. Yine to'pli pol birinchi, ikkinchi etaj to'pli bo'lib turibdi. Yine hammasi kelgan bu yerga. Ben ama dedi, ben yine hammalar. Xullas bir hisob. Filtrdan bosirilgan. Oyam lekin ko'ra pul lekin to'g'ri bo'ladi, o'zlarimiz bilamiz. O Bunda. Ha. Gostinitsa degan tarafi bu, to'g'rimi? Bir xonada ichida sanuzeri bor. Bunda bilan sanuzer bera bir xona. Bu yerdan balkon bor. Hisob, hisob. 158, 160 kvadrat. Do'stlar, yine. Birinchi, ikkinchi etaji to'pli bo'lib turibdi. 160 kvadrat. 300 ming dollar xudo xolasa kelishadigan yeri bor. Benim yine bir terasdagi ha akkuratniy. Hamma yer ko'rinib turibdi shahar. Xullas do'stlar ko'rdingizlar, yana aytaman 160 kvadrat. 300 ming dollar dokumentni ko'rdim. Islak qoldik, ha to'rtachik. Dokumentdan muammo yo'q xudo xolasa. Men o'zim nomerimni ham qoldiraman. Mulk egalari nomerini ham qo'yamiz. Ko'raman, donishamiz, qani ko'radigan odam bo'lsa bemalol aloqa chiqaverasizlar. Bizlarga xizmat bo'lsa aytaverasizlar. Do'stlar, undan tashqari endi haddina. Dokumentda chizilib turgan haddi 8 metr ishora yine. 9 metr даже ishora keladi ekan. Bu 9 metr ishora emas, shundan aylanib bu ham chiqadi. Xullas yine ishi. Paxtadan ishora keldi. 9 metr. Bu yana chiqib yana bir narsa solib bersangiz bo'ladi. Do'konmi, shu kim necha xohlasa ish qilib. Ko'rasizlar, shu nomer qoldiramiz. Men o'zim nomerim ham turadi, mulk egasining nomerlari ham turadi. Xudo xolasa bemalol bog'lanib ko'nglingizda bir narsaga kelasiz, ustida gaplashamiz xudo xolasa. Yana mulk egalari ham shu yerda. Aytaverasizlar.